Tish karieslari qanday paydo bo'ladi? Karies bu tish qattiq to'qimalarining yemirilishi, ya'ni demineralizatsiya hisoblanadi. U quyidagi sabablarga ko'ra paydo bo'ladi. Birinchisi, og'iz bo'shlig'i gigiyenasiga rioya qilmaslik. Ikkinchisi, bu ko'p miqdorda shirinlik iste'mol qilish. Uchinchi sabab, og'iz bo'shlig'ida ftor miqdorining yetishmovchiligi. To'rtinchi sabab, bu pH miqdori. Normada insonda og'iz bo'shlig'ida 6,5-7,3 pH miqdori bo'ladi. Ular oshib ketsa yoki pasaysa, og'iz bo'shlig'ida patologiyalar yuzaga keladi. Beshinchisi, eng asosiy sabab hisoblanadi. Ya'ni bular bakteriyalar. Bakteriyalardan aynan qaysisi Streptococcus mutans va Lactobacteriyalar hisoblanadi. Ular og'iz bo'shlig'ida qoldiq uglevodlar va qoldiq ovqatlardan kislota ishlab chiqaradi va kislotalar og'iz bo'shlig'ida tishlarning yuzasiga to'planib karies keltirib chiqaradi. Tishlaringizni sog'lom saqlash uchun yiliga 2 marta stomatolog huzuriga tashrif buyuring. Sizlarning tishlaringizda muammolar yuzaga kelayotgan bo'lsa, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va bepul maslahatlarga ega bo'ling.